Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşılayalımız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatandaşımız Şarkı Türkistan ve dünyada bulunan gün tertipteki haberlerini huzuruna sunuşturuşumuz. Kıynam size dıktanlar ekranımızı bozsun. Xitayının yeni bir kıtımlık yalgan haber tarıqtı sətçilikke aşkarlandı. Yakınkı bir neçe ay içinde Xitay virüsünün asıl mənbəsini təşürüş, Xitayının məsuliyetini sürüştürüş haqqıdaki xalqaralı bisim davamlı küçəygen bulup, bununla karşı təşviqat hücumi qozulğan Xitay akbarat orqallarının bu haqda saxta xəbər tarıqtı sətçilikke, xalqaralı taratqılarda yeni bir kıtım kəngir oran aldı. Yer Şari Vakit Gizeti, Xalq Kündelik Gizeti, Xitay Xəbərləri Tor Qatarlı Xitayının təşviqat orqalları 1-2 həftədən beri Şivisariyalik biolog dəb tunuşdurulğan Wilson Edwards isimlik bir kişinin Xitay virusi mənbəsi haqqıdaki sözünü nəqil qılıb köp qıtım xəbər işləgən. Bu xəbərdə məzkur biologinin Dünya Səhiyyə Təşkilatıdaki xadımlar və bir qısım mütəxəssislər Xitay virusi mənbəsi haqqıdaki birinci qıtımlıq təşviriş nəticəsini Yana Xitay virusining tajribaxonadan tarqalgan bo'lishi mumkinchiligining yo'q deyarli ekanligini qo'llab qalsa, Amerikaning va bir qism taratqularning bisimiga hatto tahdidga uchraydi deganligi bayon qilingan. Germaniya ovozining bu haqdagi xabarida bildirilishicha, Shvetsariyaning Xitoyda turishliq bosh elchixonasi 10 avgust bu haqda bayonot e'lon qilib, bu xabarning yolg'on ekanligini, Xitoy taratqularining bu xabarni o'chirib ketishi kerakligini bildirgan. Bayonotda Shvetsariyada Wilson Edwards ismlik bir puxraning mavjud emas ekan. Biologiya sahasida mu bu isim bilan e'lon qilingan biror ilmiy maqolaning yo'qligi, uning Facebook sahifasida mu 1-2 hafta burun ichilganligini va birla yozma yo'llaganligini bildirgan. Shundaylar Xitoyning axborot organlaridan bu haqdagi xabarni o'chirutish va buni tuzatganligi haqida bayonot e'lon qilish talab qilingan. Dunyo sog'liqni saqlash tashkilotining mutaxassislar hay'ati bu yil 1-2 oylarda Xitoy tadqiqotchilari bilan Wuhan qatorli joylarni dastlabki qadamda tekshirib chiqqan va Xitoy virusining shaparandan odamlarga tarqalgan bo'lish mumkinchiligining intayin yuqori ekanligi va tajribaxonadan tarqalgan bo'lish ehtimolligining yo'q deyarlik ekanligida yakuni chiqargan. Ammo oldingi oyda Dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti 2-chi bosqichliq tekshirishni planlayotganligini, bu qitimliq tekshirishda asosli Xitoy virusining tajribaxonadan tarqalganlik ehtimolligini tekshirishga markazlashtirganligini bildirgan. Ammo Xitoy 22 iyul bu talabni hokimlarcha rad qilgan. Bununla mas halda Xitay taratqulları təşviqat hücumu qozğab, virusunun Xitay təcrübəxanasından tarqalğanlıq haqqıdakı qarışlarını Xitayğa qarşı küçlərinin suiqəsti deyə təşviq qilishqa urungan və bu jarayanda yalğan xəbər tarqıtışdımı yanmağan. Bu Xitayın yalğan xəbər tarqıtışının tunca qıtım paş buluş emas bulup, bu yıl 4-cü aydımı Xitay axbarat orqanları Fransiyalik müstəqil jurnalist deyə tunuşdurulğan bir şəxsinin Şərqi Türkistanda zulüm yoxluğu haqqıdakı saxtılıq bilan tolğan maqaləsini bəs-bəsdə elan qılğan. Ama uzun ötmey Fransiya axbarat sahası bundaq bir jurnalistinin mavjud emasligini paş qılğan idi. Xitay xalqaralıq bismiga qarmay Uyğurlarını davamlı sürgün qilishni planlamaqda. Tangırta torunun 10 avgustiki xabarda ma'lum bo'lishicha, Xitoy rejimi atalmış boshqa yurtqa ko'chirish, namratlıqdan qutuldirish nomidan Uyg'urlarni davomli surgun qilishni planlagan. Xabarda qayd qilinishicha, yaqinda atalmış Uyg'ur avtonom rayonlik taraqqiyot va islohot komiteti qarmog'idagi yezi kanatlarini gullandirish idorasi qatorliq 24 tarmoq birlashib, atalmış namratlarni boshqa joyga ko'chirib yo'lash xizmatini davomli yo'lga qo'yish fikri haqida kengash yig'ini ochgan. Yig'inda 14-5 yillik plan bo'yicha boshqa joyga ko'chirishni davomlashtirish Buni Sharqiy Turkistonning janubiga joylashgan 3 viloyat 1 oblastiga markazlashtirish, 10 viloyat 56 nohiyadagi xalqni boshqa joyga ko'chirib markazlik o'rinlashtirish ta'kidlangan. Undan boshqa yig'inda yana Xitoy bir qancha yildan beri atalmish mahallalarni tuzish nomidan Uyg'urlarning binokorlik, bo'yli aram va mahalla madaniyatini yo'qotib kelayotgan razil planini qayta ta'kidlab, mahallalarni o'zgartirish haqida atalmish avtonom rayonlik taraqqiyot va islohot komiteti qarmog'idagi Yezi kanatlarını güllendiriş idarisi qatarlı tarmaqlarga vazife tapşurgan. Kuzatkuchilar yaqinqi yillardan beri Xitay rejiminin Sharqiy Turkiston xalqini toliq assimilatsiya qilishdan iborat razil maqsadiga yetish uchun bir tarafdan har xil tuhmatlar bilan Sharqiy Turkiston xalqini jazo lagerlariga solsa, yana bir tarafdan turma va lagerlarning sirtiga qolgan yoshlarni, bo'libmi qiz ayollarni atalmish ishqa o'rinlashtirish nomi bilan Xitay o'lkalariga majburiy surgun qilganligini Bununla mas halda Xitay aqullarını yuqori ta'minot va e'tibor siyosatlari bilan Sharqiy Turkistonga o'rinlashtirishni tezlatganligini, bu orqali Sharqiy Turkistonni to'liq Xitoylashtirish qadamini tezlatayotganligini bildirishmoqda. Xitay bilan Rossiya Ningxiada 10 ming kishilik harbiy manevr boshildi. Germaniya ovozining xabarida bildirilishicha, Amerika armiyasi Afg'onistondan chekinib chiqib
Ұттыр Асиядегі вәзіет жиддейлешкен бір пәйтті, Қытай білен Русия район вә дүнияның тінішілігіні қудайдығалықыны дәва қылып, 9 ауғыз Ныңшияның Чыңтуңшия базырыда зор күлемлік әрбей маневер башлаған. Хәбәрді қайтқылынышча, 13 ауғызғыча дауымдышыдыған бұл маневерға Қытай білен Русияның құрықлық вә хава армиясы әскер әветкен болып, ішкі тарапның әскер саны 10,000-ден ішіп кеткен. Хәбәрде якынкы 2 елда Хытай ва Россия белән гарип дәүләтләренең мөнәсәбәтенең җиддиләшкәнлеге, ике тарап рәсми иттифак төзмәгән булсымы, Россияның Җанубы диңгез катарлык талаш тартышлык мәсьәләләрендә Хытайны куллаш мәйданына инык ифада кылдыганлыгы кайт кылынган. Хытайның тәшвиқат органы булган Шинху агентлыгының хәбәрендә мәзкур маневр Хытай белән Россия кураллы көчләренең террорлыкка каршы торыш хәрәкәтенә киңәйтеш, халыкара ва район бехатерлек ва мөкимлыгыны ортак худайчтыкка катъи ирадәсе ва күчене намаян кылышны максат кылды диелгән. Билдирилишчә, гәрби кысым берләшмә 2021 дип аталган бу хәрби маневр халыкара тарафыдан Хытай белән Россиянең хәрби хәмкәрлек сәвиясенә юқыр күтәрүчтәге мөһим сигнал дип каралган. 8 айның 9 көне үткәрелгән ичилеш мурасымында Хытайның F-20 типлык көрәшче аэропланы мо маневргә катнаштырылган булып, бу хил көрүнмәс көрәшче аэропланның тунҗы хитим чат ал кысымлары белән берләшмә маневргә катнашчы икән. Bu manevrga Rossiya armiyasi Su-30 SM tipli kurashchi aeroplan, mashinalashgan piyoda askarlar polki va havo mudofiyasi boshqarilgan bomba qismlarini qatnashtirgan. Rossiya davlat mudofiya ministrligi bu xitimliq birlashma harbiy manevrning asosiga terrorlikka qarshi turish harakatini asos qildiganligini bildirgan. Xitoy mudofiya ministrligi bo'lsa, bu birlashma harbiy manevrning rayon bexatarligi va muqimligini o'rtaq qo'g'dash ekanligini da'vo qilgan. Xitoy Yer shari vaqt gazetining xabar qilishicha, İki taraf 2005 yılından başlayıp kararlılık birleşme harbi manevr ötküzgenden bu yan, Rusya askerleri bu yıl tonca kıtım Hıtay kurallarına işildirirken. Haberde kayıt kılınışça, Rusya yakında Hıtay bilen birleşme harbi manevr ötküzgenden başka, Amerika'nın Afganistan'dan çekiniş ve Taliban'ın Afganistan'daki galibisi katarlık meselelerge takabül duruşu için, Uttur Asya'daki başka devletler bilen bulgan harbi hemkarlıkını küçeytken. Rossiya, Özbekistan ve Tacikistan birlikte Tacikistan çigrasıga yakın çayda ötküzgen birleşme harbi manevr 10 avgust ahırlaşkan. Moskova yana Tacikistan çigrası içindeki harbi bazısıga kural yarak sahipleşini küçeytken. Xitaylar Vahan koridoru esli bizden ziminimiz dedi. Afganistan'dan köp devlet kısımlarının çıkıp gitiş neticesi de Taliballar tezlikte ilgirlep, Afganistan zemininin 90%-ni egilgan jiddiy bir paytda Xitoylar Afganistan zeminiga bo'lgan qara niyatini oshkorlashga boshlagan bo'lib, Xitoy torbatlarida Afganistonning bir qism zeminining asli Xitoyga tava ekanligi da'vo qilingan yozuvlar o'tirg'a chiqish boshlagan. Xitoyning dangli torbikti bo'lgan Wang Yi torida bir blog yozuvchisi bugun bu zemin qo'ldan ketgachga Xitoy tinch aman bo'ldi. Afganistonda urush tinjimida mavzuli maqola e'lon qilgan bo'lib, maqolada Vahan koridori asli Xitoy zemini degan fikr ilgari surilgan. Maqalada Afganistonga joylashgan Vahan koridorining Ching sulolasi davridan ilgari izchil Xitoy zeminining bir qismi ekanligi, keyin 19 asrda Char Rossiya tarafidan ishg'ol qilinganligi, keyin Char podshohligi Vahan koridorini Afganistonga berayotganligidek mazmunlar bayon qilingan. Maqalada yana urush malmanchiligiga patqan Afganiston vaziyatining Sharqiy Turkistonga bevosita ta'sir ko'rsatmaganligini, buningdagi asosliq omilning Afganiston bilan Sharqiy Turkistonni tutashtirib turgan Vahan koridori ekanligi. Vahan koridorining sharqiy qismiga yil bo'yi Xitoy chegara mudofiya askarlari o'rinlashtirilganligi, butun Vahan koridorining chiqish eg'izini chalash uchun bir kun vaqt ketishi mumkin ekanligi, Vahan koridorining muhim strategik yer shakli Xitoy uchun foydali bo'lganligi bildirilgan. Kuzatuvchilar Xitoyning bir qancha kun ilgari Taliban ziyorat umikini alohida qarshi olib, ular bilan hamkorlashish maydonini oshkora holda ifodalaganligini va ularga nurg'un va'dalarni berganligini, ammo astirtin Afg'oniston zaminiga ko'z qizartayotganligida qora niyatimi oshkorlanayotganligini bildirishmoqda. Xitoy millatchilari Braziliya futbol komandasini jazolashni talab qildi. Fransiya xalqaro radiosining xabarida bildirilishicha, Tokio Olimpiyasining oxirlashiga ulabla Xitoy tor dunyosida Braziliya futbol komandasini tashvirish va jazolashni talab qilgan cho'qqalar ko'paygan. Xabarda qayd qilinishicha, Tokio Olimpiki ayollar futbol turining hal qilg'ich musobaqasi 7 avgust o'tkazilgan. Musobaqadan keyin 6 medalga erishgan Braziliya komandasi mukofot tarqatish marosimida komandani qo'llagan Xitoyning Peak markali kiyimini kiyib chiqmay faqat beliga tang olgan. Shu sababli Xitoy millatchilari Braziliya komandasini Xitoyning izzat-hurmatini dafsani qildi deb ayiblab, tor dunyosida norozilik bildirgan. Ma'lum bo'lishicha, belgilimiga asosan tenerkachilar mukofot sahnasiga chiqqanda cho'qim vakillar o'mikining mukofot kiyimini kiyish kerak ekan.
Bu qitimliq olimpikda Braziliya futbol komandasi Xitoy markasi Peking'ning qo'llashiga erishgan bo'lsa-mu, mukofot tarqitilganda musobaqa jarayonida kiygan Nike markalik ko'ynikini kiyib olgan va Xitoy markasi Peking'ning faqat ishtinla kiyib chapanni beliga bog'lab olgan. Bildirilishicha, nurg'ullagan Xitoylar norozilik bildirib, bu qasddan qilingan qilmish, to'xtamga xiloflik qilish mas'uliyati surishda qilinishi kerak desa, ba'zi Xitoylar braziliyalik tanirgachilar bilan hamkorlashmaslik, ularni qora tizimlikka kirgizish kerakligini bildirishgan. Peking shirkati doiralari 8 avgust bayonot e'lon qilib, Braziliya futbol komandasining tanlash huquqiga hurmat qilganligini, ammo shirkat bilan Braziliya komandasi tuzgan kelishimga asosan barlik tanirgachilar cho'qin Pekning bir yurish kiyimini kiyib mukofot ilishi kerakligini, boshqa markalarning ko'rinmasligi kerakligini, Braziliya futbol komandasining bu harakatidan afsuslanganligini bildirgan. Ko'plagan taratqular bo'xtimliq olimpikda Xitoydagi kunsirik kuchayotgan oshqin millatchilikning o'xshamagan tariqada iniq ibodalanib chiqqanligini bildirishmoqda. Amerika Xitoyni yana bir qitim ogohlantirdi. Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken Janubiy Xitoy dengizidagi ig'vogarchilik harakatlari haqida to'xtalib, har qanday shakldagi to'qinishning og'ir oqibatlarini keltirib chiqarganligi haqida Xitoyni ogohlantirgan. Turkiya ovozi radiosining bu haqdagi xabarida bildirilishicha, Blinken Birlashgan Davlatlar tashkiloti xavfsizlik kengashida dengiz ko'chmanligi muzokara qilingan yig'inda dengiz okean belgilimlari va prinsiplarining tahdid ostida ekanligini tilga olib o'tgan. Blinken sözüde Amerika'nın ve Cenobi Dengiz'de ilgili hukuku bağlıqını ilgir sürüvatkan başka devletlerinin Xitay'nın Dengiz Okyan bağlıqını ilgili bilişini məqsat kılgan kanunsuz hareketlerin endişe kılvatkanlıqını əskertiş bilen bir vaxtta, Cenobi Xitay Dengiz'de herkanda bir tokunuşunan bihatelik ve sodu üçün ciddi yerşari xarakterlik akıvetlerini keltürüp çıxırıqallıqı toğırlıq Xitay'nı agahlandırgan. Xitay'nın Birleşken Devlete Teşkilatı'da turuşluq daimi vekili Deybing Blinken'nin sözüge narazlıq bildirip, Amerikaning Janubiy Xitoy dengiziga harbiy paroxotlar va aeroplanlarini avetib ig'vogarchilik qilganligini, Amerikaning bu rayonlarida tinchlik va bexatarlikka qarata eng chong tahdid ekanligini da'vo qilgan. Navbatda Xitoy bir tarafdan igli huquqi masalasida ixtilof mavjud bo'lgan Janubiy dengizning 80% da igli huquqi borligini da'vo qilsa, yana bir tarafdan yer asti boyliklari mol bo'lgan rayonda Xitoy bilan Filippinni o'z ichiga olgan Vietnam, Brunei va Malayziya qatori qo'shni davlatlar o'rtasida igli huquqi masalasi bo'yicha ixtiloflar davomlashmoqda. Hürmetli televizyon görüşler, şuna kadar bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah etki haberimizi görüşürüz. Sizlerine Cenab-ı Allah tavşırımız. Şuna kadar program ahırda ekran arkasındaki barlı hizmet taşırmağa köptüm köp. Rahmet eydemen. Selamun aleyküm.